Bayram sayliga tashrif buyurgan mehmonlar, san'atkorlar, taniqli estrada vakillari, folklor jamoalar, labar aytuvchilar va boshqalar bayramona kayfiyatda kirib kelishmoqda. Mazkur bayram tadbiri Qibray tuman hokimligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi, tuman kengashi, mahalla xayriya jamoat fondi, tuman bo'linmasi va boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda tashkil etildi. Tadbirda o'zbek milliy taomlari, sumalak, halim, ko'k somsa, ko'k chichvara, undirilgan bug'doy hamda bahoriy salatlar tayyorlanib, sayl ishtirokchilarga tarqatildi. Bayram saylida tuman yor-yor folklor etnografik jamoasi, maqom ansambli va tumanning iqtidorli yoshlari, badiiy havaskorlik to'garak a'zolari ijrosidagi musiqiy dasturlar hamda Kingston bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchilari o'zlarining chiqishlari bilan mehmonlarni xushnud etdi. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad tumandagi kam ta'minlangan, nogironligi bo'lgan va o'zganing qaramog'iga muhtoj shaxslar, Ulug' Vatan urushi va Afg'on urushi qatnashchilarini bahor bayrami, Navro'z shukuhini baxshida etish, qatnashchilarni ko'ngillarini ko'tarish va ijtimoiy ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashdan iborat. Bugun Turkiy xalqlarining ichidagi Navro'z merakasi ejelgan ota-bobolarimiz mereka deb kelgan. Bugun bizning Qibray ovdanda da bu mereka ulkan nima-nimani o'tib jatir. Albatta, elimizni, xalqimizni ko'ktemning birinchi jang yil merakasi bilan qutlay o'tirib, ularga zo'r densaulik, elimizga, xalqimizga intimoq birlik, har vaqtda elim deb, yurtim deb azamatlarning bir xizmat eta bersin. Bugungi mereka barimizga qutti bo'lsin.